Dada kubiga oldim. Ye, mana desa o'ltay. Nimadan yetdingiz buni? Просто sotib oldim. E, bo'pti, uyga kir, jim o'tirgin, homma, men ishga ketyapman. Dada siz bilan ishga boray, mashina minishni o'rgatib ketasiz. Yo, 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 mumkin, sen uyda o'tir, homma. Boray. Yo'q, ha. Boray. To'qma, ye. Sekin, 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 ey. Sekin o'g'iltoy, sekin, sekin. Ye dada to'g'rimizdan mashina kelyaptimi? Voy, streshga o'tirishib ketiyor. To'xta, to'xta, to'xta. Dada, shuning uchun yosh bolaga boshini berib bo'lmaydi-da. E, boqimga o'tirib olding, bo'lmasa aql ishini qilib. E, bacha. Salarsın ona da salarsın bebe. Dada emas, somsalar uchburchak emas. Bunday, bunday dumaloq. Sen kuyma dedim. Somsada mejgar nima qilyapti? Dada, mashinangiz qizib tursin dedim-da. Assalomu alaykum. Kim somsani yarimta yarimta qilib tishlab ketdi? Ha, o'g'lingiz-da? Aka, men dadam Jizzaxdagi tandirchada ishlaydi. Somsalari shirin, 3 xil somsa yopadi. Ha, Jizzax shahariga dastavka tekin. To'y va marosimlarga ham somsalar yetkazib berishadi. Siz dadangiz unaqa emas. I, Voy bolam tirikmisan? dada bitta somsa qolib ketibdi. Qo'shni chidolmayman. Chidolmayman qo'shni. Biznikiga kirib chiqing. Yo'q, hojat emas, eshitding? Mahallani obodonchiligi qayerga ketyapti? Bergan tarbiya shumi? Bolangizni o'pkasi pishdi уже. Kecha chekayotganda ushlab oldim. Voy iflos! Qanidan buyoqqa, qani sen chekyapsanmi? Qilma, qilma, qilma. Qo'shni sharmanda, qo'shni sharmanda. Qisqa videolarda ham bunaqa sharmandalik ko'rmaganman. E, ishoning kecha kech payt kelyapsan, o'g'lingiz bitta qizni salmaga tirab olib, qo'llaridan, sochlaridan silayotgan ekan. Agar men kelib qolmaganimda, agar men kelib qolmaganimda, BBC Telegram yulduzlari xabarlar bo'lib turib, sizni obro'yingiz itxona bo'lib ketgan bo'lardi. Voy onangni, men kirib buyoqqa kelsam. Men shunaqa sharmanda qilib yursammi? Shunaqa sharmanda qilsin. Ye, rahm zapchasi qo'lga nima bo'ldi? Amaki men sizga nima qiluvdim? Dadam har kuni urib meni atalam chiqarib yuboryapti-ku. Ay, men seni onang xunuk qilib tuqqan. Men seni bo'g'ib o'ldirib qo'ygim keladi. E, tmar, 3 kun avval men sendan bir chekim nos so'radim, to'g'rimi? Nos bermading. Nos kashlachi добрый bo'ladi, unaqa bo'lmagin, tushundingmi? Men seni kaltak tayda o'tkazib yuboraman. Ya Alijon, E, Tufla, tufla, nos chekyapti o'g'lingiz. Nos chekadigan bo'lib qoldi, tufla. Tufla, uring, uring, uring atalarni, uring. Ko'zing yo'laymi o'lgur, senga sovg'a olib keldi. Chiqarimmi? Chiqarimmi? Mana Detskiy bo'lmay, bizni birga bo'lolmaymiz. Mososirama, o'l, o'tgan safar qorda tashlab ketding, bu safar yomg'irda tashlab ketasanmi? Nima? Ob-havoga qarab ish qilasanmi? Alvido. Mana bu narsa eshitilmayapti-da, gapi ham, muzika ham eshitilmayapti. Men jicha siqilib kelay.